Voy, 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 voy. Qachondan manti yeydigan bo'lib qolding? Uni xamirini shu tuyoqlarim bilan qorganman. Sani ham qorib tashiyman. Xamir polvon. Xohlasam somsa qilib yuboraman. Kecha gumma yeb yurganding. Ko'p gap, Po'lat kiyik. Yashasin lag'mon! Po'lat birma-bir konkurentlarni xamirini ishirib, shishirib, toshirib tashlabdi. Lag'mon qilishni o'rgating. Eski shahardagi Xoshanga boringlar, tekinga o'rgatishadi. Mani otimni aytsanglar bo'ldi. Po'lat hamma konkurentlarni yayib, archib, tarashlab, qurib tashlabdi. Aballa. Voy, turqingga uring. Keyin hamma.